Ro'zador erkak kishi ayolini o'psa bo'ladimi degan masalani sizlarga aytib beraman. Chunki o'sha orqa taraf tinchimayapti, nima gapdir? Xo'p. Ro'zador erkakka ham, ayolga ham erkak bo'lsa ayolini, ayol bo'lsa erini ro'zador holatda o'pishlik dinimizda makruh. Makruh amal. Yaxshi bas. Ayol kishi agar erini o'pib ozgina lazzat topib qolsa qani ro'zasi buzilib qoladi. Mana shu nozik joyi bor. Erkak kishi ham agar ayolini quchoqlaganda yoki ayolini o'psa bor masala bu. Endi xijolatchilik yo'q. Bo'ladi bu. Shu yerda aytmasak, qayta aytamiz. Shariat yetkizishida hech qanaqangi hayo yo'q. Mana bir xilga odamlar kulib-kulib qarab qo'yapti. O'sha kulib qarayotganlar boshidan o'tgan bo'lsa kerak. Erkak kishi ayolini o'psa ham ozgina lazzat topib qolsa ro'zasi buzilib qoladi. Ehtiyot bo'lish kerak. Ro'zasi buzilib qoladi. Shuning uchun yaxshisi bu ishni qilmagan yaxshi. Ro'za ichi endali masofadan bo'lib turadi, masofadan. Payg'ambar alayhissalom buni onlayn ro'za ichi endi onlayn qilib turasizlar. Og'iz ochgandan keyin mayli. Payg'ambar alayhissalom lekin ayollarni o'pgan ekanlar. Ya Rasululloh, bizni qaytarardingiz. Mana o'zingiz ro'zador bo'lib turib shu ishni qilyapsiz-u deganlarda payg'ambar alayhissalom aytdilarki, men nafsimni tiyib olganman dedilar, qarang. Men nafsimni tiyib olganman. Sizlarni bu narsadan qaytaraman dedilar.